Assalomu alaykum, echki ishqibozlari. Yana toza порода echkilarni sotishda davom etamiz. Xudo xolasa, bu echkimiz ham juda sutdor порода. Французский alpin. Ikkinchisiga bo'g'oz. Bo'ylari 78 santimetr. Hozir tishlarini ham ko'rsatamiz, yelin formalarni ham ko'rsatamiz. 3 oylikdan o'tgan naq bo'g'oz. Mana jonivor. Bu to'rtta katta tish mana. 4 tish. Mana jonivorni yelin formalarini ham bitta tomosha qilinglar, jonivor. Mashalloh deb qo'yasizlar. Mana jonivor. Mana соска lari ham. Bir xil jonivor. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Jonivor juda uzun, baquvvat narsa.